Eliqala tumani prokuraturasi, Eliqala tumani kambag'allikni qisqartirish va bandlikka ko'maklashish bo'limi bilan hamkorlikda tashkil qilingan bo'sh ish o'rinlar yarmarkasi Eliqala tumani kasb-hunar maktabida o'tkazildi. Tadbirda tashkilot vakillari qatnashdilar. So'zga chiqqan tuman prokuraturasi mas'ul xodimi Azizbek Ko'chkarov, mamlakatimizda aholini, ayniqsa yoshlarni ish bilan ta'minlash bugunning eng dolzarb masalalaridan biri ekanligi haqida alohida to'xtalib o'tdi. Ushbu yarmarkaga aloqador mas'ul va javobgar shaxslar zimmasiga o'z ish faoliyatidan kelib chiqqan holda targ'ibot va tashviqot ishlarini olib borish va yoshlarni qo'llab-quvvatlash, ularga o'zlari tanlagan kasb bo'yicha ishga joylashish band bo'lishiga doir chora va tadbirlar ko'rish topshirildi. Shorinda ma'lumot uchun aytib o'tadigan bo'lsak, yarmarkaga tumandagi 57 ta korxona va tashkilot hamda muassasalar o'zlaridagi mavjud 541 ta bo'sh ish o'rinlari bilan qatnashdilar va yarmarkaga jalb qilingan ishsiz fuqarolar hamda yoshlarga o'zlarida mavjud bo'lgan bo'sh ish o'rinlarini taklif qildilar. Yaxshi niyatlar bilan yarmarkaga tashrif buyurgan, ma'lum bir yo'nalish bo'yicha mutaxassislik ega bo'lganlar tezda o'ziga mos ish topishga ega bo'ldi. Ulardan biri Bibixonim Nurmamatovadir. U ushbu yarmarkaga kelib, Eliqala kasb-hunar maktabiga ishga joylashadigan bo'ldi. Tuman prokuraturasi va kambag'allikni qisqartirish bo'limi bilan birgalikda o'tkazilgan bo'sh ish o'rinlar yarmarkasida qatnashdim. Eliqala tumani kasb-hunar maktabida kotiba ish o'rniga yo'llanma oldim. Biz yoshlarga shunday imkoniyatdan yaratib bergan prezidentimizga kattakon rahmat. Yarmarkaga jalb qilingan yana boshqa ko'plab yoshlarga yo'llanma berilib, bandligi ta'minlandi. Bunday bo'sh ish o'rinlar yarmarkasi tashkil qilinishi yoshlarning bandligini ta'minlab, jamiyatda o'z o'rniga ega bo'lishiga xizmat qiladi.